Sen-ku ismimni unutgan bir payt. Mencha o'chirmadim suratingni ham. Qachondir sog'insang qo'ng'iroq qil deb. Atay o'zgartirmadim raqamimni ham. Seni unutishga undashdi ko'p bor. Dedilar mayli u baxtga yetishsin. Biroq unutolmam unutgan kunim. Menga janozamni o'qib ketishsin. Shunaqa. Seni jannatlarda qarshi olaman. Unutish mumkinmi qora ko'zlaring? Olisdan bo'lsa ham taniy olaman. Bir bora eshitsam basdir so'zlaring. Yangi kelganlarga assalomu alaykum, xayrli kech. O'zinglarga yoqqan she'r qo'shiqlarni so'rasanglar, to'g'riroq she'r so'rasanglar aytib beraman. Ming parcha bo'lakka bo'lindi jonim. Bir bandang vaslida ko'p bor kuydirding. Isyonmas o'zing ayt Robbim. Meni suymaganni uncha suydirding. Aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Allohga shukr, yaxshi, rahmat. O'zi yaxshimisiz? Rahmat aka video uchun. Ha, qaysi video uchun? O'shani o'zi olingan. Ona haqida bo'lsin aka. Bo'ldi, hozir ona haqida bo'ladi. Ketdi. Hozir bir daqiqa. Ketdi. Ba'zan baxting so'larkan, ko'zingga yosh to'larkan. Shunda yoningda qolgan faqat onang bo'larkan. O'z dardini yutgan ham, qo'llaringni tutgan ham, yo'llaringni kutgan ham faqat onang bo'larkan. Chindan yaxshi ko'rguvchi, kunda holing so'rguvchi, senga jonin berguvchi faqat onang bo'larkan. Unutar do'st yoring, tegmay qolganda koring. Faqat yodida boring, faqat onang bo'larkan.